Ayon bo'lishicha, faol Roman Raslovtsevni bungacha kamida 10 marta ushlashgan. Bu gal esa Rossiya mahkamasi uni 300 ming rubl yoki 47 ming AQSh dollari miqdorida jarimaga tortishga qaror qilgan. Bu haqda avval Roman Raslovtsevning himoyachisi, so'ngra o'zi Facebook'dagi sahifasida ma'lum qilgan. Raslovtsev Putinga o'xshash niqobdan tashqari qo'lida 212.1 dan qo'rqmayman so'zlari bitilgan plakat bilan Moskva markazida kezib yurgan. Ma'lum bo'lishicha, 36 yoshli faol shu yo'l bilan o'zini qo'lga olishga asos berayotgan absurd qonunlarga o'z ta'birida qarshi o'z noroziligini izhor etmoqchi bo'lgan. Agar Facebook'dagi izoh tafsilotlarga tayanilsa, Roman Raslovtsev jarimani ham to'lamoqchi emas. Erkin Rossiyada bu kabi qarorlarni qabul qilayotganlar shunga yarasha jazolarni ham olishadi deb yozgan faol o'zining Facebook'dagi sahifasida. Plakatdagi 212.1 esa Rossiya jinoyat kodeksidagi ayni moddani anglatadi. Bu modda mitinglar o'tkazish yoki uyushtirish tartibini bir necha bor buzish hollarini ko'zda tutadi. Roman Raslovtsevni so'nggi bor 13 oktyabrda hibsga olishgan. Ertasiga uni Tver mahkamasi 20 sutkaga qamash haqida hukm chiqargan. Faol shu yil avgust oyida Ukrainadan siyosiy boshpana so'ragani ham ma'lum bo'lgandi.